Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz obunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni Toshkent shahri Sergeliga olib kelib o'rnatib berdik. Bu darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, darvozalarimiz ikki qavatli, скромный variantda bo'ldi. Стойка lar 12 ga 5 швеллер, profillar, ichki profillar 6 ga 4 profil. Ikkilik стена da bo'ldi. Eshiklariga mana bunday замок ni qimmatidan qo'yib berganmiz, ko'rishingiz mumkin. Tagi yo'q, yoni yo'q, bari 12lik. Sharnirlari ham uchtalikdan bo'ldi. Tepalari ochiq, eshikni ochiq qilib berdik, xudo xohlasa yopib berilaveradi. Darvozamiz bu размер i eniga 3,5, balandligiga 4 metrga bo'ldi. Orqa tomondan ko'rsatib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Mana bu ochilib yopilishi juda ajoyib holatda. Замок lar ham mana bu orqa tomonlari juda tekis holatda bular shunday, xudo xohlasa. Ko'rishingiz mumkin bir xilda. Mana bu joylar центр замок bitta bo'ldi, bemalol oldiga ochib. Do'stim, bitta ochib yopilishini ko'rsatib yuborak. Ko'rishingiz mumkin mana borib yopishadi devorga. Kimgaki shunday darvozalar qiziq bo'lsa, albatta ekrandagi nomerlarga bexijolat telefon qilishlaringiz mumkin. Sizlar bizni xizmatingizdamiz, xudo xohlasa. Mana ochilib yopilishi ham ajoyib holatda. Bo'ldi do'st, yopavering. Azizlar, yoqqan bo'lsa kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umidamiz. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab установка, доставка, установка xizmatlari mavjud. Vodiy, Toshkent доставка, установка xizmatlari ichida voha tomonlari kelishilgan holatda o'rnatib berilaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat.